bismillahir rohmanir rohiym to'rtinchisi ghayr ana shu ne'matlari yo'qolgan balolangan odamlar bilan ularga inson o'zini o'xshitib tasalli olish kerak va o'sha ibratlik hodisalar bilan o'ziga tasalli olish kerak ya'ni bitta siz emassiz masalan sizga o'xshab qancha odam bu kuyga tushgan o'shalarga <laughs> qarangda demoqchi zabil g'iyar <laughs> degani shu hayoti o'zgarib ostin ustun bo'lib ketgan odamlar ana shularga qarab o'rnak <laughs> oling va ular <laughs> adadi ko'pligini biling endi bitta siz emassiz yengillaydi dunyo shunaqa har qanday musibat unda sizga o'xshab boshqalar ham musibatlanganligi bilan yengillaysiz illo alloh asasin do'zaxda ana shu narsa yo'q alloh qur'onda aytgan muni sizlar zolim bo'lganinglar uchun bugun do'zaxda mushtarak bo'lib yonishinglar ham bir biringlarga sizlarni yengillatmaydi degan alhamdulillah dunyoda lekin unday emas har qachon odam bir o'ziemasligini bilsa atrofga qarab ana shunaqa kunlardan o'tayotgan yengillaydi shunda tasalli topasiz husni azo topasiz ya'ni husni ta'ziya bu sizni alamizni va besabrligingizni yengillatadi umar ibn xattob roziyallohu anhu shuning uchun aytar ekanlar musibatli kishilarga yopishinglar qalbinglar kengayadi ya'ni ana shunaqa boshingga balo kelganda o'shanaqa boshiga balo kelib yurganlar bilan hamroh bo'lgin deyapti qalbing kengayadi degani yuraging siqilmaydi hattoki shunaqa paytlarda aytborasizki e musibat ichida de yuribman deb yurgan ekanman mana musibat ichida yurganlar odamlarni hozir ana shunaqada ko'pini ey qiynalib ketdik siqilib ketdik endi nima de, bo'larekan deyayotgan odamlarni haqiqatdan musibat ichida yurgan odamlarni oldiga olib borib tashlang şey. ana shunda biladi an, ha bu buyoqda ekan musibat deydi hech narsa emas bo'lib qoladi unga musibati shunga o'xshash shoirlardan biri aytgan ekan baxtari fala ajabun lil usti biha kilabul aadi min min fasihin aw ajami fa wahshiyin saqat rada mautu husami ibn muljami hech qachon agar bir arslonga yovvoyi kuchuklar ega chiqib olgan bo'lsa ajablanma deyapti ya'ni aytmoqchiki o'rmonda masalan tasavvur qilgin arslonni yovvoyi kuchuklar tilab yotibdi haligi chiya bo'li shaqorlar bo'lishi mumkin deyapti bu arslon unaqa bo'lmaydi demaydi hech kim buni misoli masalan ollohni sheri deyilngan hamza roziyallohu anhuni asadulloh vahshiy degan bir qora qul o'ldirdimi deyapti to'g'ri keyinchalik islomga kirdi lekin o'sha islomga kirishdan avval bir paskash odam edi aslida u bir qul allohni sherini bir kuchukdek odam o'ldirdi qarang yani. islom kirgandan keyingi holatini aytmayapmiz albatta islom kirishdan avvalgi ki holatini vaxshiydi hech ajablanarli narsa emas xuddi <laughs> shuningdek ali roziyallohu anhuni kim o'ldirdi ibn muljam degan bir uh, sarqit odam havorij o'sha o'ldirdi ali roziyallohu anhuni arslonni bir kuchuk taladi ya'ni jahannamni iti deyilgan havorijlar <laughs> aytmoqchiki bu bilan sen qanday sharafli odam bo'lmagin boshingga ana shunaqangi bir tutruqsiz odamni olloh olib kelib tashlab shu sababdan senga balo kelishi mumkin demoqchi hech ajablanma ana shuni esla men kim bo'pman balolanmay bunaqangi bir qarang qasang'ilardan mendan avval allohni sheri deyilgan hamza rasululloh sollallohu alayhi vasallamni kuyovi ali roziyallohu anhular qayerdagi bir sarqit sadqayi odamlar bilan balolangan ular deb odam eslasa ibrat oladi deyapti ya'ni tasalli oladi o'ziga o'zi shuning uchun ham hech bugun ham mana inson ajablanmaslik kerak olloh boshiga bir <laughs> shunaqangi bir <laughs> tutuqsiz odamni olib kelib qo'yadi boshizga balo bo'ladi shu isqirtga qayerdan o'ralashib qoldim deysiz qutulolmaysiz qutulaman deb ana shunda eslashingiz kerak mana shu narsani deyaptida mana katta katta zotlar <laughs> ham shunaqangi bir isqirtlarga o'ralashib qolgan vaqti bo'lgan u ular xohlamasa ham mana abu firos aytadi al bayna masoibi ma hatta shaxsuhu kishi musibati tugamaydi toki uning shaxsi tuprog'iga ko'milmaguncha ya'ni tug'ilgandan o'lguncha baloni ichidi odam chaqaloqni ham chaqaloqcha balosi bor o'zicha qoni og'riydi tug'ilgandan birpas turib tishi chiqaman deydi qarasangiz keyin sutdan ayrilish eng katta balo bechoraga unga yuraman deydi turtiladi yiqiladi keyin qarasangiz tishi tushadi tishi qurtlagan tishi og'riydi bolacha ko'ryapsizmi insonga yoshdan ana shu yoshligidan to o'lgunicha baloni ichida inson bu biz o'sha laqod hloq inab oyat tafsirida ham aytgandiku odamzod ana shu muammoni ichida yaratilingan ana shu uchun tugamaydi deyapti musibat to inson tuprog'iga ko'milguncha kimdir keyinga qoldiriladi to'g'ri ya'ni keyinchalik masalan hayotini oxirlarida keladi balo ahlini ichida halokatga yo'liqadi ya'ni ahli oilasini ichida o'ladi kimdaada naqd keladi balo deyapti o'zini nafsida ya'ni hammaga lekin balo keladi bugun emas bo'lsa ertaga xullas mana bu ham bir uslub boshga balo kelganda boshiga balo kelganlarni eslash mana shunda yengillaysiz uchya yani to'rtinchisi beshinchisi degan to'rtinchisi bu beshinchisi beshinchisi yana bir uslub bilingki ne'matlar ziyoratchi ya'ni sizga doim qolgani kelmaydi neymat vaqtinchagik keladi shubhasiz ketadi masalan qarang bolani eng shirin davri bir o'tib ketib qoladi yana in, inson bolasi bo'lgisi kelib qoladi u bolasini ham bir pas vaqti o'tib ketib qoladi shirin davri hamma narsa shunday hamma ne'mat zoila tez juda judayam tez o'tib ketib qoladi va u bilan xursand bo'lish ham kelgan paytida ham undan ayrilib qolishga ehtiyotga aralashib keladi ya aytmoqchiki ne'mat keladiku insonga o'sha kelganda ham tatimaydi sizga chunki kelganda ham xavotirlanib turasiz tugaydi ya bir kun shu deb tugamas edi deb turasiz ne'mat ana shunaqa dunyo shunaqa narsa o'zi yani shubhasiz har qanday ne'mat kelganda xursandchilik olib kelsa ketganda qayg'u bilan ketadi ya'ni kuldirib kelib yig'latib ketadi ne'mat ana shunaqa narsa kuldirib kelib yig'latib ketadi odamni keyin yana shuni bilingki xursand bo'lganiniz miqdoricha xafa bo'lasiz keyin oxirida kulmoqni yig'lamog'i ham bor deydiyu ana shunga o'xshab ne'mat qanchalik xursand bo'lib kelsa ketganda shunchalik xafa qilib ketadi buni bitta dalili misol uchun qarang Ha, hammamiz to'g'ri masalan yaqinlarimizni yaxshi ko'ramiz hech kim yomon ko'ramiz demaydi ota onasinimi masalan farzandi farzandinimi lekin qancha qattiq yaxshi ko'rsangiz undan ayrilganda shuncha qattiq his qilasiz to'g'rimi ana shunaqa har qanday ne'mat ana shunaqa qancha seni xursand qilsa ketganda shuncha seni xafa qiladi shuning uchun nima qilish kerak qattiq xursand bo'lomaslik kerak ne'mat bilan u chunki ketganda yomon qiladi insonni qattiq xafa qiladi odam ha, xo'p xafa bo'linadi mayli rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham xafa bo'lganlar farzandlari o'lganda lekin endi o'zini yo'qotib qo'yadigan darajada emas norozi bo'lib nolib mansur hikam kitobida aytilingan mana qarang qonun bu xursand bo'lingan narsang ana shu xafa bo'lgan narsang bir narsadan xursand bo'lsang bilki ertaga seni xafa qiladigan ham shu deyapti yana aytilinadi Ma yuhibbu, fal ma kim agar hamma yaxshi ko'rgan narsalarini nihoyasiga yetgan bo'lsa hamma yomon ko'rgan narsalarini nihoyasini kutaversin endi haqiqatdan shunday yani, qanday ne'mat cho'qqisiga chiqsa endi u ketishini kutavering biz aytamizku doim oy misolida mana o'n to'rt kun bo'lib lim lim bo'lganda endi orqaga yana kichrayishini kutavering ana shunga o'xshaydi har qanday ne'mat to'ldi degani orqaga ketdi degani ba'zi hukamolar aytgan mana man alima anna kulla sabitin ila inqidoin hasuna azauhu inda nuzulil bala kim bilsaki har qanday sobit narsa tugashini ana shu yo'qolganda balo tushganda azosi go'zal bo'ladi kimdir aytishi mumkinda ya'ni ha bilamiz to'g'ri hamma narsa tugaydi endi shuni yani aytaverishinglar nima kerak endi tugaydi tugaydi deb qo'yinglar shu tugaguncha yani ham bir maishat qilaylik deyishi mumkinda de, kimdir ani sizlarga nimaga mi? yoqmaydi ne'mat bilan odamzod xursand bo'lishligi sizni o'ylab gapirilyapti bu gap aytyaptiki ertaga o'sha ketadiku ki, siz ham tan olyapsiz to'g'rimi ketganda voy voylab qolmasligingiz uchun hozirdan ketishini bilib yashang deyilyapti sizga osonroq bo'ladi ayrilish ertaga shunda sizga yuragingiz ushlab qolib keyin odam haligi infakt bo'lib o'lish degan narsalar bo'lmaydi musulmon odamda nuzulil bala degani ana shu balo tushganda aziz go'zal bo'ladi hasan basir rhmhga aytilingan dunyo siz dunyoni qanaqa deb o'ylaysiz nima deb ta'rif berasiz ya'ni şey ki, u kishi aytgan ekanlarki soa dunyo shunaqa narsaki uning balosini kutishim rohati bilan xursand bo'lishimdan meni mashg'ul qilgan narsa ekan kendi deganlar haqiqatdan shunday har qachon rohati bilan dunyoni bir xursand bo'laman deb o'tirsangiz balosini kutib o'tirasiz orqasidan endi nima bo'lar ekan deb shunaqa narsa dunyo hamma narsa deyapti balosini kutishidagi qayg'u uni xursandchiligini insondan chalg'itib qo'yadi deyaptilar abula tohiy aytadi shuni tasdiqlab kun o'tgan sari dunyoda xavf ziyoda bo'lib boraveradi uni tasarruflaridan ya'ni ne'matlaringiz kun o'tgan sari haligi niqmatga ya'ni baloga qarab ketayotganini his qilib insonga yordam bergan holatida qo'rqitgan holatini eshittirib turadi ya'ni ne'mat kelgan paytda balo kelishligini eshittirib turadi demoqchi eshittirib turadi xullas bu ham bir, yan bir yo'li ya'ni inson boshiga balo kelganda tasalli olishlikni yo'lidan biri beshinchisi dedikmi yani dunyoda har qanday ne'mat ziyorat tarzida kelishligini bilish kerak